Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Toshkent viloyatida eng yaxshi psixolog ko'rik-tanlovi g'oliblari aniqlandi. Sirdaryo viloyatida fuqarolar muammolarini hal etishga qaratilgan navbatdagi sayyor qabul o'tkazildi. Buxoro viloyatida sektor rahbarlari tomonidan kambag'allikdan farovonlik sari dasturi doirasida mahallalardagi oilalar holidan xabar olindi. Andijon viloyatida ichki ishlar organlari tomonidan otaliqqa olingan maktab o'quvchilari uchun ta'lim va amaliyot bir maskanda shiori ostida o'quv seminari o'tkazildi. Toshkent shahrida yashash xonadonida ko'p miqdordagi giyohvandlik moddalari hamda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini saqlab kelayotgan shaxs aniqlandi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.